Ustalar ishda egasi ustingizda turganda yoqmaydi sizlarga. Mana shu ustimda turib olgan yomon ko'raman shu usta uyda egasini deydi. Ha, unda ehson bilan ishlashga to'g'ri keladi-da. Agar siz ehson bilan ish qiladigan bo'lsangiz, sizga nima farqi bor? Yoningizda turdimi, ustingizda turdimi, yonboshida turdimi? Qilavering ishingizni. O'sha ishingizni ehson bilan qilsangiz baraka topasiz. Shuning uchun Alloh taoloni kuzatib turganligini his qilgan odam haqiqiy muhsin banda bo'ladi. Har bitta ishini ehson bilan, go'zallik bilan qiladi. Ya'lamu xoinatal a'yuni va ma tukhfi sudur. Birodar, u kamera uyingizda yo'q. U kamera sizni kuzatib turgan kuzatuvchi doim ustingizda emas, 24 soat. Lekin Robbimiz subhanahu va taolo aytadi, ya'lamu xoinatal a'yun. Alloh ko'zlarning xiyonatini ham biluvchi bo'lgan zot.